Yurtimiz bo'ylab kezib yurgan Navroz shukuhi bugun har bir xonadon, mahalla, tashkilotlarga ham kirib bormoqda. Bayram munosabati bilan Navrozning shoh taomi sumalaklar, Andijoncha palovlar tayyorlanmoqda. Kuni kecha ana shunday tadbirlardan biri Andijon viloyati Ulug'nor tumani 15-chi davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida bo'lib o'tdi. Mana hozir bahor fasli kirib kelishi bilan albatta maktabgacha ta'lim tashkilotlarida ko'tarinki kayfiyat boshlanadi. Chunki bahor fasli gullar fasli bo'lganligi uchun ham hammamizga qandaydir ruhiyatimizga ta'sirini o'zini o'tkazib boradi. Shu munosabat bilan boshqarma boshlig'imiz tomonidan eng obod maktabgacha ta'lim tashkiloti oyligi deb mana bu oyimiz e'lon qilindi. Mana ko'rib turganingizdek, bugun biz mana shu maktabgacha ta'lim tashkilotida shuni namoyish qilish jarayonlarida turibmiz. Eng obod maktabgacha ta'lim tashkilotida albatta obodonlashtirish, ekilgan daraxtlarimiz, ularni qanday ekish kerakliklari, qanday saqlashimiz kerak ekilgan daraxtlarni, shu bilan birgalikda rayhonlarni ekish, uni insonga qanday foydali tomonlari borligi, xushbo'yligi bilan ham o'zini totishi, mana shu jihatlarni bolajonlar bilan birgalikda olib bormoqdamiz. Tobora obod manzilga aylanib borayotgan yurtimizning mahallayu ovullarida, barcha jamoalarda tevarak atrofni obodonlashtirish, ko'chat ekish, mavjud daraxtlarga shakl berish ishlari olib borilmoqda. Tumanning barcha maktabgacha ta'lim maskanlaridagi mo'jazgina bog' va tomorqalarga manzarali va mevali ko'chatlar ekish ishlari ham davom etmoqda. Bayram ishtirokchilarini kutlash maqsadida tashrif buyurgan mehmonlar ham avvalo tuman va viloyat mas'ullari uchun ajratilgan yer maydonlarga olcha, gilos ko'chatlarni ekdilar. Uzoq yillar maktabgacha ta'lim sohasida samarali mehnat qilib, hozirda nafaqada bo'lgan faxriy onaxonlarni kutlash, qolaversa ularning boy hayotiy tajribalarini yosh tarbiyachilar bilan o'rtoqlash maqsadida tashkil etilgan bu tadbirga tuman hududida istiqomat qiluvchi 20 nafarga yaqin onaxonlar taklif etildilar. Mana ustozlarimiz qo'llari duoda, biz yoshlarni duo qilishyapti. Hamma ko'tarinki ruhda, yaxshi kayfiyatda, barchaga yaxshi kayfiyat ulasha oldik degan umiddaman. Eng obod ta'lim tashkiloti ko'rik-tanlov e'lon qilindi. Shu jumladan bizni tashkilot ham ortda qolmagan holda bugungi seminarni tayyorladik. Ulug' alloma bobomiz ta'rif berganlaridek, kimki bir ko'ngli yomonning xotirin shod aylagay, oncha bor kim Ka'ba vayron bo'lsa obod aylagay. Atrofga qarasangiz havasingiz keladi. Avvalo prezidentimizga judayam katta rahmatlar aytaman. Mana shu bog'cha 2010-yildan 2018-yilga qadar ikkinchi bog'chani filiali edi. Men o'sha paytlarda bog'cha mudirasi edim. Mana shunday bog'chani judayam orzu qilardim. Mana endi qarang, havas qilasiz. Bu yerda tarbiyalanayotgan bolalarni ham ko'rib havas qilasiz. Bu yerda ishlayotgan jamoani aktivligini, shunaqa yangi qurilgan bog'chada faxr bilan O'zbekistonimizga shukronalar kelib aytib ishlashayotgan xodimlarga, hammaga rahmat aytaman. Dillarga shodlik, ko'ngillarga xushnudlik ulashgan bu kabi bayram tadbirlari bir oy davomida tumanning barcha maktabgacha ta'lim tashkilotlarida davom etishi rejalashtirilgan. Kirib kelayotgan Navro'z bayramingiz muborak bo'lsin, aziz yurtdoshlar, qadrli ulug'norliklar.